Assalomu alaykum. Siz Nima gap TV kanalini tomosha qilyapsiz. Peruda qurbonlikka keltirilgan bolalarning ommaviy qabri topildi. Manba: kun.uz. Soch to'kilishi, qosh to'kilishi, soqol chiqmasligi, soqolning chala chiqishi endi bular muammo emas. Sof savdo nuqtaru bu erkaklar va ayollarning sog'liq salomatligi. Saytimizda to'liq javob olasiz. Peruda arxeologlar qurbonlikka keltirilgan bolalarning ommaviy qabrini topishdi. Taxminan 140 ta skelet. Tadqiqotchilarning ta'kidlashicha, bu bugungi kunda ma'lum bo'lgan eng yirik ommaviy qabrdir. Qazilma ishlari AQSh Milliy geografik hamjamiyati tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Topilma haqida National Geographic portali xabar bermoqda. 5 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalar va taxminan 18 oylik yoshdagi 200 ta lama 550 yil muqaddam o'ldirilgan. Bolalar katta ehtimol bilan Chumo imperiyasiga tegishli bo'lgan. Kalumga qadar davrda yuqori rivojlangan madaniyat, bolalar va hayvonlarning qovurg'alari singan, suyaklari jarohat izlari bor. Ular bilan birga 3 nafar yosh katta odam ham dafn etilgan. Jumladan, boshidan og'ir jarohat olgan 2 ayol. Qabr qurib qolgan loy qatlami bilan qoplangan. U kuchli yomg'irlar tufayli kelib chiqqan suv toshqinlari sababli paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Ehtimol suv toshqinlari tufayli yuz bergan agrar inqirozi mahalliy aholini qurbonlik keltirishga undagan bo'lishi mumkin, deb hisoblamoqda tadqiqotchilar. Nima bo'lganda ham 140 ta yosh bolani qurbonlik keltirishgani bu qadim zamonning eng dahshatli voqealaridan biri sifatida tarixda qoldi. Shu bilan dasturimiz nihoyasiga yetdi. Video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Soch to'kilishi, qosh to'kilishi, soqol chiqmasligi, soqolning chala chiqishi endi bular muammo emas. Sof savdo nuqtaru bu erkaklar va ayollarning sog'liq salomatligi. Saytimizda to'liq javob olasiz.